14 milliondan bo'libdi, akalar, bu. Xudo xohlasa. 17 million bo'libdi, akalar, o'najinimiz yaxshi. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. YouTube va Chorva ishqibozlari. Mana biz bugun Farg'ona viloyati Beshariq tumanidagi chorva mol bozoriga kelganmiz. Bugungi sanamiz 8 fevral 2026 yil. Haftamiz kuniga yakshanba, akalar, xudo xohlasa bu yerda sizlarga sotilgan va qaytgan narxlarni yoritib berishga harakat qilamiz. Videoni kuzatib, bitta-bitta like bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xohlasa manfaatli bo'ladi degan umiddaman, akalar. Biz sekin boshladik. 26 million bo'libdi, akalar, Angus xo'najinimiz, akalar, bo'g'oz, xudo xohlasa. Qancha bo'libdi, aka? 10 million 500. 10 million 500 ming so'm bo'libdi, akalar. Xudo xohlasa yaxshi. Xo'najin barakasini bersin. Katta, katta, katta. Qancha bo'libdi sigir, aka? 30 million bo'ldi. Bolasi nima ekan? Xonajin ekan bola. Bolasi xonajin 30 million bo'libdi, akalar. Xudo xohlasa yaxshi. Barakasini bersin. Qancha bo'ldi, aka? 14 million. Xonajin. 14 million xonajin. Qancha bo'libdi, aka? Qancha? 25 25 ya. 25 Qanchadan bo'ldi? 20 milliondan bo'libdi. Qancha? 8dan 16. 8 milliondan 16 million bo'libdi, akalar. Barakasini bersin. Qancha bo'libdi, aka? 14 million bo'libdi, akalar, 14 million. Yaxshi, barakasini bersin. Qancha bo'libdi, aka? Aka, moshina kerakmi? 12 million bo'libdi, aka. 12 aka, olib ketdi. 12. 61dan taroziga. 61 mingdan taroziga bo'libdi, akalar, novvosimiz 61 mingdan, xudo xohlasa. Yaxshi. Qancha bo'libdi, aka? 33 million, akalar, bo'g'oz, xudo xohlasa. Yaxshi. Qancha bo'libdi, aka? 7 million 600 bo'libdi, akalar, xonajinimiz. Qancha bo'libdi, og'a? Yaypanga, yaypanga. Qancha? Yaypang. Narxini aytmadi, yaypang, yaypanga deyapti. 11 million 500 ming, akalar, novvosimiz. 11 million 500 ming, yaxshi. Barakasini bersin. Hey. Qancha bo'libdi, aka? 23. 23 million novvos, akalar. Qancha bo'ldi? Qancha bo'libdi? Aytmadi, akalar. Narxini aytmadi. O, simental, akalar. Qancha bo'ldi, aka? 59 million, akalar. Bo'g'oz 59 million. Blogerlar. Yaxshi, barakasini bersin. Bo'ylari 1.50 plus, akalar. Xohlasa yaxshi. 11 million 500 ming, akalar. Nechi pul? O'naji. Yaxshi, barakasini bersin. Navbatdagi ovozmikan? Ovozi narxlarni so'raymiz, akalar. 31, 15 yarim. 15 yarimdan 30 million bo'libdi, akalar, novvosimiz. Qancha bo'ldi? Narxini aytmadi, bilmaydigan akalar narxini. Ovoz chiqyapti, akalar. Qancha bo'libdi, og'a? Bilmaymiz. Narx qancha bo'libdi? 63 mingdan taroziga, akalar, 63 mingdan taroziga bo'ldi. Million 100. 18 million 100 bo'libdi, akalar, novvoz. Yaxshi. 18 million 100. Yaxshi, barakasini bersin. Qancha bo'libdi, og'a? 23. 23 million? 23 million, akalar, xonasi. Qancha bo'libdi? Xolos. Bilmaydigan. 30 million 500 ming bo'libdi, akalar. 30 million 500 ming. Yaxshi. Barakasini bersin. Qancha bo'pti aka? 30 million 500. 30 million 500 siyir, ha? Bolasini ovozi 30 million 500 ming bo'pti akalar. Siyirimiz. Bolasi ovozi qancha bo'pti ozog'i? 32 million. Bolasi nima ekan? 37. Novvos. 37 million. Bolasini ovozi ekan, idishini ko'rsanglar bo'ladi. Qancha bo'pti aka? 22 million 500 ming akalar. Yaxshi. 19. 19 million akalar. Bo'g'oz 19 million. Yaxshi. Nima 11 bor. Shoyinbek Zokir akaga oldik. Mana Zokir aka. 11. 11 million bo'ldi akalar. Qancha bo'ldi? Ovozcha 11 million, yaxshi. Barakasini bersin. 15 million bo'ldi akalar. 15 million novvozcha. Zo'r zemiradi. Torta aka. Chorva zo'r. To'rtta mashina bo'lsa, orasiga joy bo'lsa, to'rtta mollarni yuklab ketishaveradi. 28 million 300 ming bo'libdi akalar, shuni ovozimiz yaxshi. Barakasini bersin. 28 million 300 ming. Qancha bo'libdi? 11 million 100. 11 million 100 novvozcha akalar. Yaxshi. Dumi yo'q ekanda. Ha, dumi yo'q ekan. Dumi yo'q. Ular ichiga mol bo'lsa, Qancha bo'libdi aka? mol qo'yimi bo'lsa, Qancha bo'libdi? e'lon berib qo'yamiz. Yoki avtomobil kerak. Ozod qancha bo'libdi? 17 million 100 ming bo'libdi akalar, ovoz. 16 million bo'libdi akalar. Yaxshi. Qancha bo'libdi? 86. 8 million 600 ming akalar, novvozcha. Novvos ekan. 600 ming. Zo'r. Yaxshi. Buni ichi o'rta, agar kichkinaroq bo'lsa. Endi buzoq ekan akalar. Namanganda Qancha bo'libdi? 21 million akalar, novoz 21 million. Yaxshi. Barakasini bersin. Soliha. Qora qurralar yetishibdi. Qancha bo'libdi? 14 million 500 bo'libdi akalar, novoz yaxshi. Chorva brend. Ba'zi Chorva zo'r. Odam soni 8 million 500 ming. Qancha bo'libdi aka? 33 bo'ldi ikki. Ikkovi 33 million bo'libdi akalar, shu ikkalasi. 33 million. O'z 8 million 500 ming bo'libdi akalar, xonachi ikkalasini ovoz. Qancha bo'libdi aka? Tog'a. Qancha bo'libdi? 18 million. 18 million akalar, novoz 18 million. Boqma novoz ekan, bo'ylari 125 plus akalar, xudo xolasa yaxshi. Barakasini bersin. Qancha bo'libdi ekan? 28. Qaytasi? 2 million 800 ming bo'libdi akalar, yaxshi. Qancha bo'libdi? 14 million 500 ming akalar, shu ikkalasi ham novoz, xudo xolasa. Yaxshi, barakasini bersin. Qancha bo'libdi? 17. 17 million bo'libdi akalar. 16 yarim. Bu 16 yarim, bu 17 million akalar, novoz. Yaxshi, barakasini bersin. Qancha bo'libdi og'a? 14 million. 14 million novoz akalar. Yaxshi. 13 million. 13 million gibrid novoz akalar, sementalga. Yaxshi. 10 million. 10 million bo'libdi akalar, xonajinimiz yaxshi. Barakasini bersin. Qancha bo'libdi? 11 million bo'libdi akalar. 11 million ovoz. O katta. Qancha bo'libdi og'a? 11. 11 million 500 ming. Xonachi 11. Bu novoz ekan 11 million. Katta qancha bo'libdi? 23 million 24 million katta novoz bo'libdi akalar. Hozir ko'rganingiz o'tib ketib qoldi. 11 million. 11 million 200 ming bo'libdi akalar, novoz bo'lsa yaxshi. Qancha bo'libdi aka? 19 million. Bo'g'oz ekan akalar, 14 million. Qanchadan bo'ldi? 12. 12 milliondan bo'libdi akalar, xonajinimiz yaxshi. Barakasini bersin. 13 million bo'ldi. 13 million bo'g'oz, 13 millionga bo'libdi akalar, yaxshi. Qancha bo'pti aka? 14 million. Shu jonivor. 14 million. Qo'nachi, yaxshi. Barakasini bersin. Bu ham 14 mi? Bu ham 14 million bo'pti akalar. Qo'nachi, yaxshi. Oo, jonivor. Qancha bo'pti aka? 18 million. Novvosimiz akalar 18 million. Yaxshi. Barakasini bersin. Muxtor aka. Zo'rmiz aka, charchamasizmi? Rahmat. Qancha bo'pti aka? 15,5. 15 million 500 ming. Bo'g'ozmi? Qisir ha, 15 million 500 ming akalar, qisir aka. Ö jonivor. Qancha bo'pti aka novvoz? Qancha bo'pti novvoz? 22,5, 22 million 500 ming bo'pti akalar. Yaxshi. 11 million bo'ldi. 11 million bo'pti akalar. Bu qancha bo'ldi aka? Qanchadan? Aytib bilmaydi ekan, qaytibdi akalar. Polvon. 13 million 15 million 800 ming. Chorva zo'r. Chorva zo'r. 15 million 800 ming bo'libdi akalar. Lotincha chorva zo'r desangiz chiqadi aka. Lotinchada chorva zo'r. Bo'ldi. Olib qo'y, Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi aka. 26 million bo'libdi akalar. Suyi, bug'o zo'r. Qancha bo'ldi aka? 11,3 bo'ldi. 11 million 300 ming akalar, xonajon, yaxshi. Barakasini bersin. 15 million bo'pti akalar. Novvoscha gibrid. Yaxshi. 16 million bo'pti akalar novvos. Uchtasi 49 million bo'pti akalar novvos. Yaxshi. Barakasini bersin. Uchtasi 49 million. Qanchadan bo'pti aka? Qancha bo'ldi? 11. 11 ha? 11 million. Yaxshi, novvoscha 11 million akalar. Barakasini bersin. Qanchadan bo'pti aka? Aka, har xil bo'lgan. 11 milliondan qo'yasiz aka. 11 milliondan qo'yibsiz akalar, yaxshi. Barakasini bersin. 10 million bosh. 10 million bo'pti akalar. Xonajinimiz yaxshi. Barakasini bersin. Novvoz qancha bo'pti aka? 23 million, yaxshi. 23 millionga shu novvosimiz bo'pti akalar. Qancha bo'pti aka? Aytmadi, gaplashib ketyapti ekan akamiz. Xudosi. Do'stim. Qancha bo'pti aka? 8 million 600. Mashina bormi? 8 million 600? Bo'ldi. 8 million 600 xonajinimiz akalar. Novvoz qancha bo'pti aka? 26 million, 26 million novvosimiz bo'pti akalar. Yaxshi, barakasini bersin. Qancha bo'pti aka sigir? 25. Bolasi nima ekan? Xona, bolasi xonajin ekan, 25 million bo'pti akalar sigirimiz. Qanchadan bo'pti aka? 8 million 800 bo'pti akalar. Bularchi? Bular 17 million bo'pti akalar. 17 milliondan xonajin. Yaxshi. Qancha bo'pti? Qancha bo'pti? Toza. 19 million toza novvoz akalar, 19 millionga bo'libdi toza. Yaxshi, barakasini bersin. Qancha bo'pti aka? 11,5. 11 million 500 ming akalar, xonajinimiz yaxshi. Barakasini bersin. 15 million akalar, novvosimiz 15 million bo'ldi. Yaxshi, barakasini bersin. Qanchadan bo'pti aka? Qanchadan bo'pti? Aytmadi akalar, ketib qoldi. Qancha bo'pti aka? 16 million 100 ming. Yaxshi. O'najon akalar. Qancha bo'ldi aka? 5 ming bo'ldi. 4 million bo'pti akalar. Yaxshi, bo'g'oz. Qancha bo'pti? 14. 14 milliondan ovoz. 14 million bo'pti akalar, ovozimiz yaxshi. Barakasini bersin. Qaytaraman, Furqon tumani chek. Tovuq qancha bo'pti? 64. 64. 6 million 400 ming bo'libdi akalar, yaxshi. Barakasini bersin, novvozcha. Qanchadan bo'pti aka? Arqadan 17. 17 million bu bo'pti akalar. Yaxshi, barakasini bersin. Ko'ringlar, mana shu tengada Qancha bo'pti aka? 13 million 500 ming novvosimiz akalar, 13 million 500 ming. Yaxshi. Barakasini bersin. Qancha bo'pti aka? Qancha bo'pti aka? Bilmaydigan. Qancha bo'pti aka? 15 million 100. 15 million 100 ming novoz. Qancha bo'pti aka bu? Yaxshi, 15 million 100 ming bo'pti akalar, bu narigilar aytmadi. Qancha bo'pti aka? Qanchadan? Qaytibdi akalar novoz. Yaxshi. Mana hurmatli obunachilar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Kimga manfaatli bo'lgan bo'lsa, xursand bo'lib qolamiz akalar. Videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr. Chetdan kuzatayotgan aka-ukalarimizga alangali salom. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qancha bo'pti aka? So'pir ekan akalar. Mayli akalar, sog' salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.